Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning o'zbek boksiga qiziquvchi, bilagi va quvvat muxlislari. Dunyoni titratgan o'zbek boks haqida ajoyib tahliliy rolik tayyorlab qo'ydik. Qani unda yaxshilab joylashib oling. Biz esa boshladik. Bahodir Jalolov O'zbekistonning portlab chiqayotgan yengilmas professional og'ir vaznli bokschisi. Qahramonimiz 1994-yil 8-iyulda O'zbekistonning Surxondaryo viloyatida tavallud topgan. Xabaringiz bor, Iordaniyaning Amman shahri boks bo'yicha Tokyo 2020 olimpiadasiga litsenzion turnirga mezbonlik qildi. O'zbekistonlik charm qo'lqop ustalaridan 3 nafari oltin medalga sazovor bo'ldi. Bokschilarimizdan Mirazizbek Mirzaxalilov, Elnur Abdurayimov hamda Bahodir Jaloliflar o'z vazn toifasida tengsiz ekanligini isbotlashdi. Plus 91 kg vazn toifasida yurtimiz sha'nini himoya qilgan charm qo'lqop ustamiz Bahodir Jalolov barcha raqiblarini mag'lubiyatga uchratib, oltin medalni qo'lga kiritdi. Jahon chempioni hal qiluvchi final jangida avstraliyalik Justin Hunini 5-0 hisobiga mag'lub etdi. Endi Bek O'zbekni Tokyo 2020 olimpiadasida super nokautlar ko'rsatib, yurtimizga oltin medal bilan qaytishini kutib qolamiz va duo qilamiz. Professional faoliyatini 2018-yilning 5-mayida boshlaydi va hozirgacha 6 jang o'tkazgan va bularning barchasida g'alabaga erishgan. 2018-yilda Amerikaning eng ko'zga ko'ringan Fight Promotion deb nomlanuvchi promotorlik kompaniyasi bilan shartnoma imzolaydi va professional boksdagi birinchi debyut jangini meksikalik kuchli bokschi Ugo Trujilloga qarshi o'tkazadi. 3 raund davom etgan debyut jangida hamyurtimiz o'z raqibiga og'ir zarbalar yo'llab, uni muvozanatdan chiqaradi va nokaut holatiga tushirib qo'yadi. Bahodir 2019-yilgacha yana bir nechta professional janglar o'tkazadi. 2019-yilning 10-aprelida Jalolov amerikalik juda jiddiy Brandon Barrettga qarshi ringga ko'tariladi. Va bu jangda ham Bahodir Jalolov o'zbekcha oshni kuchini butun dunyoga ko'rsatib, o'z raqibini 1-raunddayoq super nokautga uchratadi. Va nihoyat videorolikimizning asosiy qismiga ham yetib keldik. Anthony Joshua Buyuk Britaniya shanini himoya qiluvchi og'ir vazn bo'yicha professional bokschi. Chempionlik karyerasidagi debyut jangini 2013-yil 5-oktabrda yengilmas Emmanuel Leo'ga qarshi o'tkazgan va jangning 1-raundidayoq nokautga uchratgan. Bu ikki jangchilarning tana parametrlarini solishtiradigan bo'lsak, ko'p tarafdan jangchilar bir-birlariga o'xshaydi. Uzun qo'llar va baland bo'y. Hamyurtimiz 2018-yildan 2019-yilgacha 6 marta professional jang o'tkazgan va barchasida g'alabaga erishgan. Agar shu ketishda bo'lsa, yaqin 1-2 yil ichida O'zbek o'g'loni chempionlik kamari uchun da'vogarlik qilishi turgan gap. Akalar, xudo xohlasa, taqdir nasib qilib, bizning jangchimiz boksning super yulduzi Anthony Joshuaga qarshi jang o'tkazadigan bo'lsa, bu qarama-qarshilikda hamyurtimizning imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Bu haqida o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Ha, aytgancha, 18-aprel kuni yengil vazn kategoriyasida chempionlik jangi bo'lib o'tadi. Bu titul jangda barchamizning sevimli jangchimiz Xabib Nurmagomedov o'zining azaliy raqibi Tony Fergusonga qarshi oktagonda kuch sinashadi. Ushbu jangda kim g'olib bo'lishini taxmin qilib, bu orqali yaxshigina pul ishlab olishingiz mumkin. Buning uchun ushbu video kommentariyasidagi omad silkasi orqali o'tib, o'z jangchingizga muxlislik qiling. Biratlarim, ushbu roligimiz sizlarga manzur keldimi? Ha, unday bo'lsa, qo'y yog'ida osh yegan qo'llaringizdan nokaut qiluvchi layklar kutib qolaman. Sizlar bilan YouTube tarmog'idagi 1-raqamli Vodiy TV sport kanali bo'ldi. Ko'rganda görüşkünce.